Assalomu alaykum avtoshaharliklar, sog'mislar, sog'omamislar. 24-mart haftaning yakshanba, Namangan moshina bozori turibmiz. Va nihoyat ko'pchilik qidirgan, haligacha telefon qilishadi menga, bu egalari olishmayapti, shunaqadan bormi? Chiqib qopti. Ko'ringlar, ana UAZ 469 kesib, pikap cho'tki qilingan, Labo stilda qilib. Ko'ringlar, vaqti zo'r, razetkalargacha ishlar ekan. Yo, qiziq qoldi-da. Boshlaymiz. Keyin u narigini ham oldik. Ikkita bo'ldi, chiroyli qilib. Bu ham 464, bu ham pikap, bu ham pikap. Ko'ringlar, zo'r bo'ldi. Sizlarda sotiladigan mashinalar bormi? Tepada raqam murojaat qiling. Ancha odam sotdi, ishini bitiryapti o'rtoqlar. Endi uyingizda mazax sotasiz, bozorga olib kelib, buni turmaysiz. Nega kim sport to'lar qilgan uyingizda? Endi nasib chiqadi beramiz, ha. Sotish kayfiyati yuqori, xudo xolasa. Vaqtdan olib qo'ydim, uzr. Boshlaymiz. Zo'r bo'ldi videoyimiz. Keyin yana bitta Zil 130 ham bor. Bu 131 bor, zo'rida. Bu ham zo'r bo'ldi, video chiqaraveramiz. Eshik derazani rom qo'yaman deyapsizlar, akalar, ukalar, sizlarga zo'r variant. Bu qo'lda qilinmagan, bu zavodskiy firmaning kachesvenniy puliga stoyishi deyman. Bir qiziq qo'yilarda mana imzo kompaniyasi, mana 7000 Engelberg. Eng qizig'i bu material ham qalin. Eng ishqvoz bo'lganim, mana oynak bor-ku, oynak yoz issig'ida ham nur o'tkazadi, lekin issiqlik o'tkazmaydi. Uyingizda muzdek maza qiladi. Menga yoqgani bu qalinligini qaranglar, qalin va sifatli. Bu har xil rangda bo'ladi. Mana oynakka e'tibor beringlar. Mana shu oynak tashqaridan quyosh nuri o'tkazadi, lekin issiqlik uyingizda maza qilib muzdekgina yashayverasiz, deydimi? Qiziqinglar video past telefon raqamlar buyurtma bersanglar, mana Elmurtaga vodiy bo'ylab kerak bo'lsa O'zbekiston bo'ylab olib borib dastakarni o'rnatib berishlargacha bepul, mana shu ichida, pulning ichida yurtma beradi. Mana bismillah, uzoq kutilgan dedi. Uzoq kutilgan mana UAZ 469 navbatdagi repertuar akamizdan. Xo'p, bu akani mana taniyapsizlarmi? Aka, nima sotdingiz? Xudo xolasa ayting. Mana shu 3-sini, mana shu 3-chi sochimizda. 3-chi. Ikkita mashina chiqib tugadi. Rasa prosmotr bo'lgan bir marta o'sha uzun qilib yasalgan yana chiqdi. Keyin o'tgan bozor UAZ Hunter'da salarka yuradigan. U qayerga ketdi aka? U Zominga ketdi. Zomin tumaniga ketdi. Zominga ketdi. Gap yo'q. Meni yurishibdi. Yana so'rashdi, endi yo'q. Ha. Ko'ringlarchi, bular mana shunaqa ishida, shuning ichida, UAZ ichida. Ha, UAZ ichida. Chotki qilib qo'lingan obzorlar qilamiz. Uzr, ko'p vaqtlangni oldik, lekin ma'lumot berib ketamiz. Aka, yilligi nechchi ekan buni? Yili 88. 88-chi yil. Tentgacha ruxsati bor. Tentgacha ruxsat. Qayta jihoz ham bo'lgan. Hammasi kalkulyator, mana dokumentlari plastik. Oba. Qani? Mana. Ana yuk bord, tent, qayta jihoz hammasi bo'lgan. Shuning. Hop. Aka, endi nechta tonnaga tayyorladilar buni? 2.5 tonna tayyoring endi. 2.5 tonna. Ha, endi. Anosi bormi? Razetka dedimi? Bor, oldi orqa hamma yaxshilar. To'rtada. To'rtada, kardanigacha bor. Palovoslargacha bor. Bormi? Qiradirlarda yoki dalalarda ishlaydiganlarga mana yukni xudo xolasa razetkalari bor, maza qilib olib ketaverar ekan. Kanal nomi nima ekan? YouTube'dan Avtoshahar kanali. Avtoshahar? Aha. Xo'p, salonlar ana. Obshivkalar qilinibdi, bir boshdan aytaylik, linoleumlar yangi qilib qo'yilgan. Qachon chiqdi bu endi salondan? Ha, bu o'z bir haftadan o'tdi-da endi. Bir haftadan o'tdi. Hamma yo'q ishlaydi, aka? Ishlaydi, ishlaydi. Ishlaydi. Ana sidinaga chexollar. Hamma yangi qilingan. Bitta magnitofon qo'yib olsa bo'ldi, ha? Ha. Endi ishqovozlarni qo'yib. Ishqovozlar bo'lsa qo'yib olasizlar endi. Bu yoq qo'ymabdilar. Oynakni nima qilamiz, aka? Oynalari bor. Qo'yib beriladi. Ha, qo'yib bersa qo'yib beriladi. Bo'lsa chizib turgan shu. Yo'q, bor deb hisob bor, bor, bor. Hamma yog'i o'ynalar bor. Ha, bo'ldi. Tak, endi buni necha metr qildilar? Bu oldinga 2.5 metr edi ichini qo'lishi. Hop. Bu o'zi 10 sent uzun undan. 2.60 ga 1.60. 2.60 ga 1.60. Ko'ringlar, konteynerlikdan qilingan, ha? Tagi ham konteyner, ha? Hammasi konteyner. Baquvatidan bo'ldi. Balandligi necha bu? 1 metr 15. 1.15. 1.15. Zo'r. Keyin xo'p, endi ramani mana usulini bo'pti aka. Ramalar mana bunday qilib usulini ketgan aka. Mana o'zining ramasi. O'ziniki. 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 Bu davavka qilib
Kalınlaştırılıyor, ne? Hmm, bakı at kılık. Rüsvarı ki, rüsvarı ki? Rüsvarı uzunki. Uzunki. Uzun rüsvarı bakı at da. Uzunki kuşuluyor. Ha, ha, yani davak kuşuluyor. Davak kuşuluyor. Balonlar yenge ki bana. Bolo 10 kilometre yüzdü de indi maşaya ki. Bu nişteden bu nişte bu tarpeydi. Gaz mı? He. Bana 30 TL ki. Ha. Bağda 65 TL bor. 2019'da bolon yili yenge kelesini ya. Hop 95'te ha? Ha 95'te. Kaçı yürüdü aki? Bunda böyle yürüp görmedi o be soğursu ya. Sizler hala ki minişke kızıkmışsınız. Sizler çırağlığı yasak çıkarmış gibi. Allah'ım ya. Şuna kabul. Ne ki yük yüklü abeyle ecrin işletkenimiz yok. Şimdi olduğun gün işleti oldu. Yani ki farkobam koyulup da. Şuna Erhan'ı ulamam kettiler. Yeter. Yap yok. Şimdi çırağlı. Zaştı yakılın gene gen. 65 tane. Gıba urulgana kurdu gen. Ama nasıl bu? Tamam yok bu var. Ha dokumenti var, dokumenti. En kızığı var o. Koyulardı hem 30 tane hem kettir orası gerek. Kettir. 20 tane tutsan kama babam hem kettir orası bana. Sitkeli şunu paske çöreken. Yani. 1.60. Ege kapatı açı verin. Var bizim bakılara geçe borun bana. Oldun gele de bakılaya hem yok. Ne sen benzin gelme yürü adamı mı geldi mi? Benzin ağın totsu yürü öğrendi de. Ha yürü öğrendi. Oldun gele de bakılaya yok da. Bunda bor. Hop, razıtkası bordu deyiz. Bor, kardalları geçip oraya şeydi. Kardalları hemen asası bu. Bu oldu. Açın. Açın şey. Bu 21 ha? 21 motor. 21 motor. Hop, şimdi ki kışı bile, şu bile yasap çıktılar. Toray buldu mu? Şunu üstüne işlegenlerin. Toray'dan bana bana tayar buldu. Lekin rasxod yo'qdir endi. So'rab ko'raylik. Nima kam bor akkumulyator yangi. Kamchiligi bormi mashinani? Kamchiligi yo'q, hozir yurib turibdi, minib chiqdi u. Bo'ldi. Chiqdi u. Chiroyli qilib mana kraska qilingan ekan. Mana qilingan ichki kraskasi, lekin mana chiroyli qilib qo'yilgan ekan. Bo'ldi. 5 ting ekan. Nimalarni yangi qo'yilgan bo'lganlar, diskalari 16 diski. 16 diskali. Hop, nima deganda bir aytingchi? Bir sotaylik buni xudo xolasa. Sotamiz-da, xudo xolasa sotganib chiqadi. Mana qo'shimcha radiator mana nima deyishmasin mana mana. Qo'shimcha radiator bu ham suv aylanadi bu edi. Ye, bu davavkada bu oddiy narsa emas bu, bu ichi bor bu ham. Suv aylanadi. Suv aylanadi. Bo'ldi. Aka, antifrizga ham chiqaveradi. Antifrizga ham bo'laveradi. Aytingchi aka narxini, yana biz sotaylik. 5.5 aka. Kama bor. Ozgina kama. Ozgina kama bor. Bagajlargacha bor mana oldinlardagi, mana tomlarda. Damas bak o'yini qo'ydi. Damas bak o'yi. Xullas, mashinada aytayaptilar, kamchilik yo'q, bemalol mana ishga tayyor, xudo xolasa. Endi hali kommentlarda yozadi, yili eski, boshqa o'rtoqlar. Majburlashma, to'g'rimi aka? Ha, ha. Nasib qilgani, mana hech kimni majburlanmaydi. Bu shaharni ichiga biniladi emas. Dalalarga zo'r narsa. Dalaga zo'r. Bo'ldi. 5.5 bu yog'i aka qancha mo'jjal misol o'zgina o'tib beramiz. 5 ekanda. 5 deyapsizmi? Shtir to'rga ketmaydi. Assalomu alaykum. Qo'shadi. Assalomu alaykum aka. Do'xtirdan aka. Yaxshisiz siz. Assalomu alaykum. Rahmat, rahmat. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Yaxshisiz siz. Nima dedik aka? Yetmay qolsa-chi, bir rasaj qovozi bo'lsa. Naqdga sotamiz, naqdga olib tanlaymiz. Bo'ldi. Ha. Bering telefon raqam. 93lu. Xo'p, 914 8108. Ismingiz nima edi? Fazliddin. Fazliddin aka, marhamat qilasizlar. Dokumentlarni ham bir bor so'rayman, qayta jihoz, hamma narsasi uchun plastiklik, tintigacha bor. Bor. Notarius uchun nima qilinadi? Namangandan kelib olib ketaverasiz, mana qiziq qilma. Mabodo mana shu voqealardan bo'zor, olib kelib bering pulini deganlargacha. Mana shu yerda ko'rib minib ketishaverasiz. Shayda minib ketishadi. Qabaqa bo'ldi. Bozoringiz bo'lsin aka. Xo'p, navbatdagisi nima deydi? Kaltaroqdan xudo xolasa, shunaqa qidirganlardan bormi? 460 chiqib qolibdi. O'rtoqlar 469 lar har kuni ham chiqavermayapti bozorga. So'raganlar bor edi. Mana bitta chiqibdi bu ham. Aka, yili nechchi buni? 79. 79-chi yil. Xudo xolasa, razetkasi nima qilamiz? Ishlaydi. Ishlaydi. Bora? Ishlaydi, ha. Qayta jihozlar bor. Bu 21 motormi, 24? 21. 21 motor. Rasxod yo'qmi aka? Yo'q. Rasxod yo'q. Gaz hisobiga bo'ladi baribir. Gaz hisobiga bo'ladi. Yashang. Tak. Seshahar. Ko'ringlarchi, linonimlari bor. Sizning obshivkalarni boplashdi, salonlar. Yaxshi, zo'r. Ko'ringlar.
Salonga e'tiborni beribsiz aka? Ha, salom. Xo'p, ko'ringlarchi bu yoqqa. Endi nechiga, nechi deymiz aka? Shifr sig'adi? Ya sig'maydimi? Shifr sig'maydi. Sig'maydi? Yo'q, shifr sig'maydi. Lekin nech tonna? 3 tonnagacha, men 3.5 oldimi 3 tonna anaqa beraman. 3.5 oldingiz? Oldim, oldim. Yo'q, 3.5 tonna ko'taradi-ya. 70 qopsimni oldim. Qarang, mana shuni tushirib o'zim shifr ketaversa kerak. Yo'q, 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 sig'maydi. Sig'maydi. Mana panjarasini yog'lig'ida ismaldiga qo'yib tashidim. Unaqasiga. Ha. Ha. Bu 70 tagacha shifr tashidim. Yo'q, yo'q, farkoplari bor. Ana taglarini ko'ringlarchi. Resorlar o'ziniki ya qo'shtirilganmi yana? Qo'shtirilgan ham, keyin qo'shtirsol qildirganman bunga. O'shada qo'shtirsol. Ha. Sabab ishnisi bor ekan. Kapotni oching aka. Assalomu alaykum, aka. Avtoshahar. Yaxshimisiz? Xo'p. Rasxod yo'q deyapsiz. Kamchiligi yo'q, xudo xolasa. Radiatorlar chaki? Yangi radiator. Yangi? Muammo yo'q, mana reduktorlar ham yo'q. Ishga tayyor. Elektronik anaqasi. Zajiganasi. Zajiganasi. Bo'ldi. Nima deymiz aka, sotiladigan qilib aytib yuborasiz aka. Sotib yuboring. Bittada, xudo xolasa. Bozorda sotmasangiz, uyingizda sotasiz. 3200 deyman. Demang. 2200 deng. Ha? 3200 nima kami bor? Ha, kelishtirib beramiz. Endi internetda ko'radi-da bir. Mo'jaz yaqin qilaylik. Aka, naqd pul bo'lsa 3 dan tushadimi? Kelishamiz endi, xudo xolasa. Kelishlar ekan. Bu yog'i mahoratlang, telefonda qilib olaverasizlar. Yetmay qolsa-chi bir 2000 pulim bor. Kelishamiz. Glas pishganda qulluq. Kelishamiz, kelishamiz. Kelishamiz. Bering telefon raqam. 93 deb. Xo'p. 570 0035. Ismingiz? Zohid. Zohidjon aka, qayta jihozlar dokument bor? Bor, bor. Dokument muammo yo'q. Yo'q, muammo yo'q. Olinglar, sotilib ketmasdan. Har doim ham chiqavermayapti o'rtoqlar. Aka, bozoringizni bersin. Rahmat. Xo'p, xudo xolasa zil 131 qidirganlar uchun mana ancha bo'l chiqarmaganimizga ishbozlar bormi qidirib yurganlarga? Xudo xolasa orqa Xitoy balon ekan-a? Ha, oldi ham orqasi ham Xitoy. Kamera bormi, yo'qmi? Yo'q, 5 kamera. 5 kamera? Yaxshi. Yiliga nechchi buni? 90. 91 yil. Nima deymiz mashinaga aka buni? Keling bu yoqqa aka. Ural motor, Ural motor. Nima kami bor aka? Kami yo'q deb xolasan. Bu yurgan, yurib turgan mashinami yo 0 dan nima qilib? 0 dan. 3 mosta olib, nima tayyorlandi? Tayyorlandi. Qachon tayyorlandi sir bo'lmasa? Yangi yilda oldim. Yangi yilda oldim. Bo'ldi. Ko'ringlarchi. Mana balonlar yangi, a? Balonlar yangi. Yangi, xudo xolasa. Ko'ringlarchi. Salonlarni bitta ochamiz. Sumka qilmayapsiz-a? Linonim, sizda nechi xollar? Mana usi ham ishlaydi-a? Ishlaydi-a. U chang tortadiganmi? Chang tortadiganmi nima? Chang haydaydigan, tozalaydigan-a? Chang tortadigan deyman. Bo'ldi. Ko'ringlar, salonlar ham cho'tki shiratnoyligicha urg'u berilgan. Nechi metrga? Nechi metr endi bu? 470 uzunligi. Xo'p. Yana 2.5. Uzunligi 470, eniga 2.5. Eng qizig'i aka, bu siniq ramaga qilmadilaringmi? Yo'q, bu ramaga. Butunmi? Butuna. Hop, 3ga 3 6ta. Bu yoqda ham bormi orqada? Yo'q, mash. Mash 6ta. Nechi kilometr yuradi aka shunga? Ha, to'ldirsamiz 200 oshib yuradi. 200 oshib yuradi. Endi aka, bitta ma'lumot ham berib ketib foyda bo'lsin. Aka, mana shu Xitoy balon, ha? 5 kamera. Bu nechta sezonga yara beradi endi bu? Masalan, uchun o'sha bir nechta tonna oladi bular? O'rtacha bir 13-14 oladimi? Ha, 3 tonna yozgandi, mash balonga. Mash balonga bittasiga 3 tonna. 3, 6, 12, 12 tonna. Biz o'zbekmiz-ku. 15 tonna yuradi. 15 tonna. Yo, nechi yil yuradi? Aka, bir bitta yangi qo'ysa, bir 2 yil oshiq yuradimi? 4 yil yuradi. 4 yil yuradi. Ha, yaxshi. Endi biz shofir emasmiz-ku, bilmaymiz. Kamaz sistema ekan-a? Ha. Katta mosmi deydimi? Katta mos. Kamaz sistema, mana ko'ringlarchi. Yaxshi. Endi haligi cho'z boryapsan deb nima qilishaveradi, lekin bir ma'lumot bo'lsin, ma'lumot tariqasida. Xo'p, aka, uzunligi nechchi buni? Yuzib uzunligimi? Ha. 470. Xo'p, yana 2.5. 2.5. 2.5. Brut. Brut balandligi. Dokument brut. Silindr qanaqa aka endi buni? Silindr 2 ta. Ha? 2 ta, ruminiskidan 2 ta. Ruminiskidan 2 ta.
bemalol olgan yukni og'daraveradi, xudo xolasa. Aka, nima kam bor mashinada? Xudo xolasa tiyami yo'q. Tayyor. Ha, bo'ldi. Yuring. Ko'raylik, yana degan mashina. Otolaylik akalar. Ana uni motorni ochib bering aka, kapotni. Saydon chaqirdi. Mana. Buringlarchi. Nima deymiz aka endi? Javob mo'g'lo xolasa. Ha, endi xolas. Bo'ldi. Keling aka. Yaqa keling aka. Aka, endi nima qilaylik? Buni internetda ko'radi aka. Endi bozorda tursiz, aytasiz narxni, endi bari kelishiladi. Men o'shanga qarab telefon qilay internetda. Aka, mo'jalizga yaqin qilib ayting. Men faqat shuni aqib so'rayapman narxni. Mo'jalga yaqin, nech pul deymiz? O'zi mo'jalga yaqin narxlar. O'zingiz 5.5 kami bor deymiz. 15.5 kami bor. Ozgina kami bor. Bo'ldi. O'rtoqlar, mana ko'rdinglar, 15.5 ozgina. Xullas, menimcha aka 15 shekil, ha? 15 dan pastga tushadimi? Endi 15 bo'lsa, 15.5 bo'ldi. Xo'p. Etmi qasachi 10 ming puli bor ekan. Endi o'zimiz mash vodiy tarafdan bo'lsa kelishlar. Yaxshimi? Ha? Bo'ldi. Telefon raqam bering. 93. Ha. 116. Ha. 20 64. 20 64. Telefon qilaverasizlar aka, xudo xolasa mashina muammo bo'lmaydi olgandan keyin. Uyalib qolmaymiz aka. Bo'ldi. Bozoringiz bir dokumentlar qayta jihoz, samosvalga hamma yo'q bo'lgan. Bozorlar 91 edi. Xo'p aka, bozoringiz bersin 91-chi.